Barchaga assalomu alaykum. Bugun yana men botlarcha o'yin o'ynadim. Kimgadir qiziq bo'lsa, like, komment yozib, podpiska bosib qo'yinglar. Hali bundan zo'rlar oldinda. Nasib inshaalloh mana sizlar ozroq qo'llab-quvvatlab tursangizlar. Rahmat katta hamma mana bu yerda bitta uchayotganni odamni o'ldirdim. Odammi, botmi bilmadim. Keyin yana odam izlab yurgan edim. Bu yerda qayerga borishni bilmay turibman hozir. Keyin zona yaqinlashayotgan ekan, u yoq tarafga uchaman dedim. Shu bilan o'ylab o'tiribman men bu yerda. Bunaqa zo'r o'ynayolmayman, no harakat qilaman xudo xohlasa, hali zo'r o'ynashga. Mana bu yerda bir odam ko'rib qoldim. O'zimcha borib o'tmoqchi bo'ldim. Bot bo'lsa kerak deb o'yladim-da. Bordim oldiga, qo'rqitib. Bola hayajonlanib ketdi shu yerda. O'ldi. 13-qurbon o'ldirdim, lekin 14-sini o'ldirayman deganimda o'zim o'lib qoldim-da. Krisalik qilayotgan ekanda, bo'lmasa o'ldirar edim. Afsus. 14-ni o'ldirishdilar. Hozir qani botlarcha yurishimni qaranglar-da. Dushmanga o'zim chiqarib beryapman-da. Bu ham o'tolaydi-da, hozir men bu turishimga. Keyin o'zimcha uchib yuribman qayergadir. Qo'yga o'xshab. Qayerga ketyapman ekan? Ha, o'zimcha mashinamni olib kelaman deb ketyapman. Juda yaxshi ko'raman o'zim mashinamni. Juda chiroyli mashina chiqarishgan ekan Pokistondagilar. Lekin kiyimini tushirolmayapman. Bilmadim, nasib tushib qolar menga. Bo'lgan joyimga o'xshakilli O'zbekistonga qoldim. Lekin hali narsalar oldinda kuzatib boringlar.